ochiq dars ko'rsatuvining navbatdagi mehmoni Mirza Azizov. Ijodkor 1963-yil 22-mayda Namangan viloyatining Chus shahrida tavallud topgan. Teatr sahnasidagi 30 yillik faoliyati davomida Alpomish spektaklida Alpomish, Boborahim Mashrabda Mashrab, Tohir va Zuhrada Boboxon singari 60dan ortiq obrazlarni yaratgan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat o'tiringlar. Aziz talabalar, bugun sizlar bilan ma'naviyat soati o'tamiz va buni san'atni, madaniyatni yoshlar hayotiga ta'siri va o'rni deb nomlasak, nima deysizlar, rozimisizlar? Avvalambor bugun biz mana shunday bir muazzam zamonda yashar ekanmiz. Har birimiz kasbkorimiz nima bo'lishidan qat'iy nazar, albatta dunyoda bo'layotgan voqealarga, yonimizda bo'layotgan voqealarga e'tibor bermasdan ilojimiz yo'q. Biz bugun 21-asrni mana shunday bir suronlik, globallashuv davrida, mana shunday bir to'stopolon davrida, qo'shtirnoq ichidagi ommaviy madaniyat butun dunyo yoshlarini o'ziga jalb qilaman deyotgan bir paytda, manman degan rivojlangan mamlakatlar bugun urush o'chog'iga aylanib, talatoplar bo'layotgan bir paytda yashayapmiz va biz bot-bot shukr qilamizki, yaxshiyam jannat makon O'zbekistonda tug'ilib o'sdik. Biz bugun ertalab farzandlarimizni o'qishga, ishga yoki bo'lmasa nabiralarimizni bog'chaga jo'natar ekanmiz. Albatta, yaxshi o'qib kelgin, yaxshi ishlab kelgin, ustozlaringni hurmat qilgin, ko'chada bir nochor odamga yordam bergin, qariya odamni bir mushkulini oson qilgin deb mana shunday gaplar bilan yuratamiz. Birorta ota-ona yo'qki, mamlakatimizdagi fuqarolar soni 33 millionga yetayotgan bo'lsa, jon bolam ish qilib kechqurun seni ko'raydi, tirik ko'raydi demaydi. Faqat yaxshi o'qigin, yaxshi ishlagin. Mana shuni o'zi katta saodat, mana shuni o'zi katta baxt deb o'ylaymiz. Endi bugun biz sizday nufuzli universitetni mana shunday bir ilg'or talabalari bilan nega ma'naviyat haqida, madaniyat haqida, san'at haqida va san'atni yoshlarni hayotiga ta'siri va o'rni haqida gaplashyapmiz. Sabab shuki, sizlar hammangiz a'lochi o'quvchisizlar. Sizlarga yaxshi o'qigin deyishni hojat yo'q. Sizlarga ilg'or kishilar qatoriga kirishingiz kerak, komil inson bo'lishingiz kerak deyishni o'zi hojat yo'q. Biz bilan sizning vazifamiz shundayki, biz atrofimizdagilarni ogohlikka chaqirishdir. Men o'zim hamma ishlarim yaxshi-ku, 5ga o'qiyapman-ku, uyim bor, joyim bor, kelajakda ishim tayyor. Boshqasi bilan ishim nima desangiz, bu e'tiborsizlik, bu loqaytlik bizni farzandlarimizda, nevara, evara, chevaralarimizda albatta o'zini bir nuqsonini ko'rsatadi va o'shanda biz afsuslanamizki, o'z vaqtida ogoh bo'lmadik, o'z vaqtida kimnidir ogohlantirmadik, kimnidir to'g'ri yo'lga chaqirishga urushib berarmikin, jerki berarmikin yoki bo'lmasa bor yo'qoldi yuborarmikin, nima mani ishim nima debmi qarab, ana shunday bir noxush holatlarga kelishimizga birinchi qadamlarimiz ham sabab bo'ladi. Yer yuzida birorta yurt yo'qki, bizday avliyosi, ambiyosi, vali, valiyullohlari, yozuvchilari, buyuk mutafakkirlari ko'p yurt yo'q yer yuzida. Bittagina Xorazm viloyatini o'zida 362 ta avliyoyu, ambiyoyu, vali, valiyullohlar, buyuk sarkardalar, buyuk adabiyotshunos olimlar, adabiyotni ilg'or vakillari, hofizlar, shunday bir ulug' insonlar yotibdi. Buxoroda qancha, Qoraqalpog'istonda qancha, Samarqand, Surxondaryo, Qashqadaryo, har bir viloyat, Namangan, Andijon, Farg'ona, har bir viloyatda ulug'lar yotibdi. Demakki, ularni qoni bizi tomirimizda oqyapti. Biz ana shularga munosib bo'lishimiz kerak va biz Mir Alisher Navoiy bobomizni olamizmi, Lutfiy hazratlarini olamizmi, Bobur hazratlarini, Nodirami yoki bo'lmasam Muqimiymi, Zavqiymi, Chustiymi, Abdulla Oripov, bularni, Erkin Vohidovlarni, bugungi kunda adabiyotimizni namoyandalari, shunday kitobini olib, xohlagan varog'ini ochsangiz,
xohlagan varog'ingizni ochganingizda haqiqiy she'rga ro'para bo'ladigan O'zbekiston xalq shoirlari Usmon Azimlarni deymizmi yoki bo'lmasam Xudo rahmat qilsin Halima Xudoyberdiyevani deymizmi? Ichida to'kilmagin oz qoldi yo'lim. Bu yozganim balki senga so'nggi xat. Seni men toparman. Topmaydi o'lim. Sen o'lma faqat. Garchan qush chechaklar ketdi ters tomon, bizning shan bog'larda qo'pti qiyomat. Biz qiyomatdan da chiqqaymiz omon. Sen o'lma faqat deb faqat o'zbek jasur o'zbek ayoli yoza oladi xolos. Yoki bo'lmasam Nodiray Davronda shunday satrlari bor. Sham sar to qadam o'rtandi, fano o'rgandim. Qurbon qatrayi shabnamni hayo o'rgandim. Guli bulbul so'zidin bargi navo o'rgandim. Ostonang itidin ramzi vafo o'rgandim deb Nodiray Davron aytadilar. Qarang, o'zbek ayolini hayosi ibosi shunday ekanki, sham oxirigacha yonadi, boshidan oxirigacha yonadi, biror marta daraxtga o'xshab, haligi o'rik o'tinga o'xshab qasr qusr degan ovoz chiqmaydi. Man dedi, chidammi sabotni ana shu shamdan o'rganganman dedilar Nodiray Davron. Qurbon qatrayi shabnamni hayo o'rgandim. Erta bahorda kurtak yozib barg chiqargan daraxtni bargni boshlanish joyida ko'zga ko'rinmaydigan qachonki bargni silksangiz bir tomchi shabnam bo'ladi. Juda ham go'zal gavharga o'xshab yaltirab turadi. Man dedi, hayoni ana shundan o'rganganman. Guli bulbul so'zidin bargi navo o'rgandim. Gulli go'zalligidan bulbul gulga oshiq bo'lib sayrayverib, sayrayverib o'zini jonini ayamasdan yuragi yorilib ketguncha sayrar ekan. Men nazmni, navoni, pokiza satrlarni gulga oshiq bo'lgan bulbuldan o'rganganman. Ostoning itidin ramzi vafo o'rgandim. Buni endi tarjima qilish hojati yo'q. Yoki bo'lmasam boshqa haqiqiy bir baytlardan, asarlardan kelib chiqib biz bugun eshitgan narsamizni, yodlagan narsamizni to'tqushga o'xshab gapirib yurishimiz kerak emas. Biz tahlil qilishga o'rganishimiz kerak. Dunyoda bo'layotgan voqealarni yoki bo'lmasam hayotimizda bo'layotgan voqealarni, jonajon O'zbekistonimizda bo'layotgan mana shunday bir ulug'vor ishlarni tahlil qilishga o'rganishimiz kerak. To'tqush bo'lib qolishimiz kerak emas. Va bu sizlardan boshlanishi kerak. Chunki 2017-2021 yilga mo'ljallangan O'zbekistonni rivojlantirish harakatlar strategiyasi deymiz. Uni kim bilan quramiz degan savol bo'ladi. Olimlarimiz, faylasuflarimiz, umuman ziyolilarimiz tahlil qilishyaptiki, o'zini fikriga, o'zini bilimiga, o'zini dunyo qarashiga ega bo'lgan pok ko'ngillik yoshlarimizni, kuch-qudrati to'lib turgan, qoni toza yoshlarimizni sa'y harakatlari bilan o'shalarni bir katta bir salohiyatlari bilan quramiz degan katta bir ishonch paydo bo'lyapti. Va albatta yoshlarimiz bugun ayrim og'ziga kuchi yetmaganlar, hozirgi yoshlar bu hamma vaqtda ham bo'lgan. Lekin bugungi yoshlar biz hech qachon bugungi yoshlarga o'xshagan talantli, bugungi yoshlarga o'xshagan vatanparvar, bugungi yoshlarga o'xshagan iqtidorli, ilmli, bilimli, aqlli, farosatli, pokiza yoshlarni ko'rmaganmiz. 2008 yillarda Rossiyaning Mosfilm kino studiyasi O'zbekistonda kino olganda rossiyalik bir prodyuser juda katta olima ayol menga aytdi, men ham o'sha kinoda bir kichik rol ijro etishga harakat qildim. Na krayu stoyu degan kino edi. Toshkentda yashashdi. Mirzajon dedi. Men O'zbekiston yoshlariga o'xshagan yoshlarni hech qayerda ko'rgan emasman. Ko'chalarda faqat baxtiyor yoshlarni ko'ryapmiz. Ilm to'g'risida, bir-biri bilan bir pokiza his-tuyg'ular to'g'risida gaplashadigan, yuzidan nur yog'ilib turgan yoshlarni ko'ryapman. Men hayron bo'ldim. Biz endi o'zimiz ilg'amas ekanmiz-da, ichimizda yashaganimizdan keyin nimaga bunaqa
Her iki günde şu gapni gapiradi. Ko'chaga chiqib yoshlarni ko'rib havas bilan qarayapman. Chunki yoshlaringiz juda ham ilimlik, juda ham pokiza. Men aytdim, siz darsda o'tirdingizmi biror marta? Desam, yo'q, yuzidan nur yog'ilib turibdi. Men shundan bilyapman. Birortasini qo'lida sigaret ko'rmadim. Birortasini bir yomon bir xislatlar bilan ko'chalarda to'polon qilib yurganini ko'rmadim. Baxtiyor yoshlarni ko'raman. Top-top bo'lib o'qishga ketayotgan, ishga ketayotgan. Ular ko'zing tushib qolsa salom beradi, hayron qolasan degan bir katta bahona berdi. Men albatta faxrlandim. Chunki bugungi yoshlarimizni dunyo hamjamiyatini qoyil qoldirayotgani, bugungi yoshlarimizni aniq fanlardan olimpiadalarda yoki bo'lmasam boshqa-boshqa sohalarda sportni boshqa har xil turlarida birinchi o'rinlarda sovrindor bo'lib O'zbekistonimizni bayrog'ini shunday balandga ko'taryaptiki, bayrog'ini balandga ko'tarayotganda ko'zidan yosh chiqib gimnimizni aytib turibdi. Mana shuni o'zi ham shu vatanparvar, mana shunday bir yoshlarimiz borligidan va kelajagimiz ulug'ligidan dalolat beradi. Yana qolaversa, bu gaplarni uzoqdan olib kelayotganimga sabab albatta hammasiga mana shu yoshlarimizni ko'proq kitob o'qiyotgani, ko'proq haqiqiy adabiyot bilan oshno bo'layotgani va sizlar o'zbek tili adabiyoti, o'zbek tili va adabiyot fanini chuqur o'rganib, kelajakda yoshlarimizga ta'lim berasizlar. Qolaversa, ichingizdan ko'p shoirlar, yozuvchilar chiqadi, jurnalistlar chiqadi va adabiyot vakillari, san'at va adabiyot vakillari albatta jamiyatni eng oldi qatlamlarida bo'lish kerak degan fikrni aytmoqchimanki, bugungi yoshlarimizni mana shunday ulug'vor, mana shunday ishlarni qilayotganlarga ham albatta adabiyotga oshno bo'lganlari. U injener bo'ladimi, u aktyor bo'ladimi, shaxtyor bo'ladimi, oddiy farrosh bo'ladimi, adabiyot bilan oshno bo'lgan odam hech qachon yomon bo'lmaydi. San'atga, madaniyatga, adabiyotga, adabiyotni urug'lari qalbiga ekilgan insondan yomonlik chiqmaydi. Nega? Chunki muhabbatsiz kishi odam emasdir. Garodan seni muhabbat ixtiyor et degan baytlar albatta adabiyotni sohasini egallayman degan odamlarning qalbida yashaydi. Chunki uni qalbida xudo yashaydi. Mashoyixlarimiz bir gapi bor. Istasa har kim xudoni ko'ngli vayrondan topur deydilar. Ya'ni o'sha yuragida og'riqligi bor, dunyoda bo'layotgan voqealarga o'zining munosabatini bildiradigan odamda albatta yuragida xudosi bo'ladi deb o'ylayman. Bilamizki, dunyoda har bir narsaning o'z o'lchovi bor. Ijodda ham shundaymi va uning o'z mezonlari haqida bizga ozgina tushuncha bersangiz. O'lchov deganda ham endi har xil fikr kelib chiqadi-da. Masalan, chegarasi bormi buni yoki masalan chegarasi yo'qmi? Bugun bizning san'atimiz qay darajada? Bugun bizning san'atimiz qanaqa san'at? Men o'ylaymanki, bizga ustozlarimiz o'rgatgan, mana sizlarning ustozlaringiz ham adabiyot, san'at endi chambarchas bog'liq-ku bir-biri bilan. Adabiyotni, san'atni hamma turi yaxshilikka xizmat qilish kerak, ezgulikka xizmat qilish kerak. Biz endi mana g'arb sharqdan kirib kelayotgan o'sha qo'shtirnoq ichida ommaviy madaniyat haqida gaplashyapmiz. Yevropa mamlakatlarida shunaqa bo'lib ketdiki, shunaqa rivojlanib ketishdiki, bir rejissyor yoki bir bo'lmasam boshlovchi bilan 10 ta 20 ta aktyor sahnaga chiqib keladi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar bizni teatrimizga. Biz bugun masalan mana shu mavzu haqida spektakl o'yna bermoqchimiz. Boshlanglar desa, hech qanaqa pyesasiz, hech qanaqa postanovkasiz, sahnalashtiruv ishlarisiz hamma improvizatsiyaga kirib ketadi, xohlagan ishini qiladi. Bir 2 soat mobaynida biz spektakl ko'rsatdik. Biz rivojlangan mamlakatlarimiz deb ko'z-ko'z qilishyapti o'zlarini. Yo'q. Bizga unaqa san'at kerak emas. Bizning san'atimizni poydevorda pokizalik yotish kerak. Biz san'at shunaqa narsaki, ustozlarimiz hamma vaqt bizga o'qitirishadi. San'at
Cemiyette yaşayarken adamlardan 15 yıl, 20 yıl aldığında yürüyordu. Sanat agahlantırıp duruyordu. Sanat tuzka düşer bu organizde. Anı şu tuzkadan kanday kılıp otkızıp koyuş gereğiliğini örgütüldü. Sanat 10 yıldan ki, 5 yıldan ki kanday vakiyeler böyle diyor. Onunla hayatta tayarlarını barışınızı örgütüldü. Bu adabiyat bilen bir gelikti. Adabiyat, barbir söz birlamçı. Söz bu mesela aktörlük, mahalat yok, mesela spektakl bu mıydı? Söz birlamçı. Moy bo'yoq bilan chizayotgan rassoman mana bu yerini to'q qizilroq chizaman deb so'zda o'ylaydi ichida. To'g'rimi? Shuning uchun ham so'z birlamchi deb o'ylayman. Endi bu mani uzuq yuluq o'zimning fikrlarim. Masalan, aktyor yoki shoir, yozuvchi yoki bo'lmasam raqqosa yoki bo'lmasam bir moy bo'yoqda surat chizadigan rassom bu sohani oxiriga yetib bordim deya olmaydi. Buni navbatchi gap uchun gapirayotganimiz yo'q. Albatta, ustozlarimizning barchalari hayotlarini so'ngigacha mana shu kasbni oxiriga yetishga, umuman chuqurroq borishga harakat qilishgan va faylasuflarimiz aytishadiki, qancha o'rganganing sari shuncha savodsizligingni bilib borasan deyishadi. Va biz o'sha adabiyot darsida adabiyot o'qituvchisi bo'lamizmi yoki bo'lmasam aktyor bo'lamizmi? Mana shunday bir yuqori minbarga chiqib turib, to'rtta odami bo'lsa ham ko'nglini olishga harakat qilishimiz kerak. Masalan, tasavvur qiling, bir ikkita uchta odam juda ham kayfiyati yo'q. Kimdir majbur qilibmi, yo o'zi bir tentirab kelib qoladimi, shunaqa bir trans holatlarda spektaklga kirdi, teatrga kirdi. Bir spektaklni ko'rdida, bugun juda ham siqilib turdim, mana shu spektaklni ko'rgandan keyin ko'nglim yozildi, deydi. Yoki bo'lmasam, mani muammomni ko'rsatyapti, mana bunday qilsa yechimi bor ekan-ku. Buni albatta yozuvchi dramaturg topib beryapti, shoir topib beryapti. Deb xursand bo'lib, men endi shu ishni qilaman. Yoki bo'lmasam bir yaramas illatlarni o'zida mujassam qilgan odam meni ko'rsatyapti. Men shunaqaman-ku o'zi deb agar to'xtashga majbur qila olsak, adabiyot bilan san'at. Demak, biz vazifamizni qilgan bo'lamiz. Demak, ana shu yerda bir hosila paydo bo'lyaptiki, Hazrat Navoiyni kimki bir ko'ngli buzuqni xotirini shod aylagay, oncha bo'lg'ay, Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay degan gaplarga javob beryapmiz. Va ana shu yerda yaratgan bilan to'g'ridan to'g'ri yo'lak ochilyapti. U o'tirgan qalbida dardi bor odamni ham jon jahdi bilan qanaqa aktyor bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa ijodkor bo'lishidan qat'iy nazar, ish qilib shu xalqni qalbidan joy olayinda, ko'proq qarsak olayinda deb chiqqan odamni hamma mushkulotlari yaxshi intihosini topadi. Shuning uchun san'atda, pokiza san'atda chegara bo'lish kerak. U boshqa joylarga ketib qolish kerak emas. Yoki bo'lmasam yana bir jihati bor, bu san'atkorlarga tegishli. Biz o'zimizni shaxsiy yutuqlarimiz uchun chiqishimiz kerak emas sahnaga. Biz kasbimizga xiyonat qilgan bo'lamiz. Faqat men yaxshi bo'lay, faqat meni e'tirof etsin. Men birlamchi bo'lishim kerak yoki bo'lmasam chala-chulpa rollari bilan osmonda o'zidan haykal yasab uchib yurib, men falonchiman degan odam ham san'atkor degan nomga munosib emas. Xuddi shoir ham, yozuvchi ham mana shunday. U bir ish qilsinki, san'atkor bir aktyor bir rol ijro etsinki, xalqqa tarbiyaviy ahamiyati bo'lsin. U xoh salbiy bo'ladimi, xoh ijobiy bo'ladimi yoki shoirning she'rlari. Masalan, o'sha Abdulla Oripov, Erkin Vohidovlar, biz ana shularni, Usmon Azimlarni she'rlari bilan katta bo'ldik. Halima Xudoyberdiyevalarni she'rlari bilan katta bo'ldik. Qolaversa, mumtoz adabiyotni ham idrok etishga harakat qilyapmiz hali ham. Hazrat Navoiyni so'zlarini, Mashrab bobomizni, Bobur hazratlarini so'zlarini idrok etishga harakat qilyapmiz. Lekin bu tilsimot. Hazrat Mir Alisher Navoiyni so'zlarini, baytlarini tahlil qilish bu tilsimot. Ya'ni foniy taxallusi bilan baytlar yozganlarida bir tarjimasi bor. Ranch ko'rmay kishi topar mu faroq? Ko'ngil o'rtanmayin yonar mu charoq? Tuxum yerga kirib chechak bo'ldi. Qurt jondan kechib ipak bo'ldi. Lola tuxumchalik rag'bating yo'qmi? Ipak qurtchalik himmating yo'qmi dedilar. Qarang, qanday baytlar bular.
bu harakat qilmasdan, mashaqqat chekmasdan albatta bir farog'at kunlarini ko'ra olmaydi odam. Yoki bo'lsam o'sha don turuvdi o'zi. Yo, mashhur lolani bir urug'i deymizmi, turuvdi, tinchgina turuvdi. Yerga kirib, o'zi yeri tagida titilib ketdi-da, lekin 2 kunmi, 3 kunmi siz bilan bizga estetik zavq beradigan lolani dunyoga keltirib, o'zi halokatga uchrayapti. Yoki bo'lmasam ipak qurti ipakga to'qib to'qib pillarni ichida halokatga yuz tutyapti. Lekin bizni borliqqa o'sha shoyi matolarni, ipak matolarni, yaltiroq bir estetik zavq beradigan, jilo beradigan ipakni dunyoga keltiryapti. Biz ana shulardan o'rganishimiz kerak. Biz katta jasorat haqida emas, ana shu voqealarga o'zimizni bir yaxshi fikrlarimizni bildirib, ana shu jasoratni bir mingdan birini o'zimizda namoyon qilsak, biz niyatimizga yetgan bo'ladi. Va aytmoqchimanki, har bir san'atni, har bir ishni o'zini bir oltin chegarasi bor. Undan o'tish kerak emas. Lekin bu kasbni egallashda biz katta sa'y-harakatlarimizni o'zimizda namoyon qilishimiz kerak. Rahmat. Ko'ngilning ham buguni ham ertasi bormi? Faylasuflarimiz aytishadiki, inson hamma vaqt aql bilan nafsi orasida turadi. Ma'lum bir paytlarda nafs yutib ketaveradi. Aql tomonida bo'lgan odamlar albatta komil insonlar bo'lishadi. Albatta ularning barcha ishlari yaxshi bo'ladi. Eskichasiga ham, yangichasiga ham. Ya'ni Xudo tomonidan ham yaxshi bo'ladi. Va bugungi paytda misol uchun o'sha yashab turgan jamiyatingiz tomonidan ham albatta yaxshiliklarga uchraysiz. Ko'ngilni buguni va ertasi bormi deganingizda, masalan, kimdir katta-katta faylasuflarimiz buni juda ham chuqur tahlil qilib berishi mumkin. Ko'ngilni ishi juda ham og'ir. Chunki biz dunyoga kelib, dunyoga inson bo'lib kelganimizni o'ziga shukr qilishimiz kerak-da. Biz ko'p narsa so'rab olamiz. Ozgina ishlarimiz yaxshi bo'lib, tinchlik bo'lsa, boshqa bo'lsa, ko'p narsalar orzu qilib olamiz. Va ko'ngil shunaqa narsaki, Hazrat Navoiyda bir bayt bor. Ey ko'ngil, rahmat senga kim? Har necha ko'rding jafo, olam ahlidin vafo hargiz tamanno qilmading deydi. Ya'niki shunchalik ham kamtarmisan, shuncha yaxshiliklar qilyapsan, lekin qachon men yaxshilik ko'raman, qachon menga ham qaytadi deb biror marta suyab so'ramadinga deydilar. Endi bunday ko'ngillar ham bor. Ko'ngil har xil. Ko'ngil bugun yaxshi bo'lgan ishidan ertaga yana ham yaxshiroq bo'lishini xohlaydi. Yana boshqa narsalar, mana bu kishining savolida ham bilan ham chambarchas bog'liq. Chegarasi bormi degan? Chegarasi bor. Biz avvalambor dunyoga inson bo'lib kelganimizga shukr qilishimiz kerak. Qolaversa, ko'ngil deganimizda ko'ngil har xil bo'ladi-da, haligi nafsga o'xshab tortib qoladi, bu yoqqa yurasan deydi. Biz ana shunda to'xtay bilishimiz kerak. Agar to'xtay bilmasak, biz tanazzulga yuz tutamiz. Albatta yuz tutamiz. Undan chiqib bo'lmaydi. Ko'ngilni buguni bormi, buguni bor, ertasi ham bormi deganingizga faqat ezgu ishlar bilan katta ertasi uchun harakat qilishimiz. Ko'ngillik katta ertasi uchun. Ana shu ko'nglimiz tufayli, ko'nglimizga kelgan ishlarni, pokiza ishlarni qilayotganimiz tufayli jamiyatda o'zimizni o'rnimizni topamiz. Agar biz ko'nglimizdagi ozgina bir chekkasida, haligi aytishadi-yu, insonning organizmida har xil kasalliklar bo'ladi, harakatlanmay turadi. Organizmingiz zaiflashganda o'sha yomon kasallar urchishni boshlaydi. Ana shu ko'nglimizni bir chekkalarda harakatlanmay turgan yomon agar bir qanaqadir urug'lar bo'lsa, uni urchishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Va ko'nglimizni buguni ham, ertasi ham pokiza bo'lish kerak. Bugungi kunda aynan o'zbek kinolarida qaysi mavzu yetishmayapti deb o'ylaysiz? Men o'zim nazarim endi qanaqadir bir qolib borki, o'zbek kinosi o'sha qolibdan ko'p chiqib ketolmayotgandek tuyuladi. Buning sababi nimada?
Avvalambor biz bir narsadan xursand bo'lishimiz kerak. Kinolarimizni hozir juda ham sifati yaxshilanyapti. Kinolarimiz mana shu 27 yil davomida, endi 2000-yil yildan hisoblaylik. 2000-yil yildan masalan ko'p kinolar olishga harakat qildik. O'zimiz ham bevosita ishtirokchi bo'ldik. Shu kinolarimizning eng saviyasi pastida ham ota-onangni hurmat qilmagin, vataningga xiyonat qilgin degan gap yo'qdi. Mana shuni sizdan xursand bo'laman. Birinchi navbatda. Endi to'g'ri, odob-axloq haqida bir ota-onaga baqirib yuborishlardi yoki bo'lsam men haqman, sevib qoldim deb sevgini niqob qilib har xil xatti-harakatlar qilib yuborsa, yoshlarimiz o'zlarida shuni namoyon qilyapti. Demak, sevib qolsang ustozingga mi yoki bo'lmasam bir haq odamga baqirishga ham haqqing bor, chunki sen trans holatdasan, sevib qolgansan degan bir beta'sir da'volar bilan shunaqa kinolarimiz ham bor. Bolalarimizni tarbiyasini buzgan kinolarimiz ham bor. Lekin Markaziy Osiyoda bizning kinolarimizni barcha ko'radi. Demak, yaxshi kinolarimiz borligini hisobga olsak, butun Markaziy Osiyo xalqlarini o'zbekona mehr bilan, muhabbat bilan, muruvvat bilan, shafqat bilan, o'zbekona axloq-odob bilan tarbiyalayapmiz deb maqtansak bo'ladigan kichkina joylarimiz bor. Lekin aksariyat kinolarimizda o'sha demokratik jarayonlarni noto'g'ri tushunib, bir boshqa kasb sohalarini egallari ham kino olsak, 20 ming dollar sarflasak 40 ming qilib olar ekanmiz deb harakat bilan pul topish maqsadida kinoni sanoatga aylantirganlar. Yana o'sha adabiyotga kelamizda, haligi qog'ozni isrof qilib she'r yozib, men she'r yozdim deb Abdulla Oripov ham kitobidan chiroyliroq qilib chiqaryaptiki, voy, bu soddadil odamlar bu Erkin Vohidovdan ham zo'r ekanda, bu kitobini chiqqanini qarang deb qolasiz-da. Muqovasini o'zida mazangiz qochib qoladi, u dovdirab qolasiz. Lekin varaqlaysiz, 500 varag'i ichida hech balo yo'q. Ikki qator satr topa olmaysiz. Shunga o'xshagan kinolarimizda ham bo'shliqlar ko'p. Zamon qahramoni deymiz. Zamon qahramoni kim? Uni qanday qilib yaratish kerak? Yoki bo'lmasam, suhbatimizni boshida aytdik, bitta Xorazm o'zida 362 ta avliyoyu, anbiyoyu ulug'lar yotibdi deb. Ularni hali birortasini ham biz to'laqonli qilib ko'rsata olmadik-ku. O'sha 1994-yil yillardagi Amir Temur filmimiz o'sha paytdagi kino ijodkorlar tomonidan xiyonat bilan, o'g'irlik bilan, talon-taroj bilan tugagani hosilasida juda ham bir kinochilarga ishonchsizlik paydo bo'ldi. Va hozir endi mana yana o'sha muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan bugun kinoga, san'atga, teatrga, barcha sohalarga, ma'naviyatga alohida urg'u beryaptiki, tasavvur qiling, 4 etajlik uyi bor, 1 gektar yeri bor, 1 gektar yerga hovli qurib, 4 etaj hovli qurib, ichida liftlari bilan, basseyn, hamma sharoitlari bilan uy qurgan boyvachchani adabiyotdan xabari bo'lmasa, san'atdan xabari bo'lmasa, uni haligi xalqimizda bir qo'pol maqol bor. Eshak o'sha to'qim boshqa deydi. Uyining ichida lifti ham bor. Ana shunaqa bo'lib qolamizda. Xuddi shunga o'xshagan kinolarimizning muammolari hozir yaxshi ma'noda yechilyapti. Tarixiy, hujjatli, badiiy publitsistik filmlar bilan hozir bir poydevorimizni qurib olib, keyin o'sha katta badiiy filmlar Amir Temur bobomiz deymizmi, Jaloliddin Manguberdi deymizmi? Masalan, Amir Temur bobomizda shunday bir voqea bo'lgan ekanki, ustozlari Shayx Zayniddin Tavobodiy Xirotda turgan ekanlar. Amir Temur bobomiz juda ham katta ixlos bilan qarar ekanlar ustozlariga. Bir kun shu umrlari bilan poyonida ustozlarining oldiga borib, ulug' ustoz, sizdan bir o'tinchim bor, gapiring. Men 35 yil xalqlarni birlashtiraman, yurtimni obod qilaman, xalqimni ozod va obod, farovon hayot yashattiraman deb 35 yil qilichda otdan tushmasdan mana shu ishlarni amalga oshirdim. Lekin haj qilish esimdan chiqib qopti. Endi yaratganning oldiga osiy banda bo'lib bormayin. Siz 40 marta haj qilgansiz. Mana shu 40 marta haj qilganingizni bittasini, bir yilligini, bir martasini menga hadya qilsangiz deganlarda
ustozlar Shayx Zayniddin Tavobodiy aytgan ekanlarki, ey Amir Temur, siz 35 yil xalqlarni birlashtiraman, yurtimni obod qilaman, xalqimni ozod qilaman, farovon yashattiraman deb qilgan sa'y harakatingizni bir kunini menga berganingizda men 40 ta hajmni savobini sizga berib yuboraman degan ekanlar. Qarang, shunday hikmatlarimiz bor, buni kinoga olib chiqish kerak emasmi? Bunga harakat qilyapmiz. Usmon Azim bir ulug' rejissyorga aytgan ekan, sen shunday spektakl ko'rginki, meni bitta o'zim tomosha qilay degan ekan. Biz endi stadionni g'ulol qoldirishga harakat qilishimiz kerak emas. Biz aynan qalbini tub-tubidagi javobsiz savollarga javob bera oladigan o'sha badiiy asarlarni yaratishimiz kerak edi. Buni bitta-bittalar. Biz hozir shunaqa tahlikali zamonda yashayapmizki, mana har xil yot oqimlar butun bizni yosh umuman fuqarolarimizni o'ziga ag'darib olmoqchida. Biz bugun barchamiz vatan himoyachisiga aylanishimiz kerak. Barchamiz ma'naviyatda askarga aylanishimiz kerak va har bitta odamni, million, yuzlab, minglab odamlarni stadionlarga, o'yingohlarga to'plab olinmas. Bitta-bitta ikkita yelkasidan ushlab, "Ey, sen qaysi vatanda yashayotganingni bilasanmi? Seni avloding kim ekanligini bilasanmi? Sen mana bunday inson bo'lish kerak. Sen pokiza bo'lishing kerak, vatanparvar bo'lishing kerak, yaxshi o'qishing kerak. Kelajak seniki, O'zbekistonning kelajagi nahot senga ishonib topshirib bo'ladi" degan gaplarni quloqiga qo'yishimiz kerak. Bittama bitta turib. O'shaning uchun o'ylaymanki, kinolarimizni ham kitob o'qigan, o'qimagan odamlarga baralla emas. İnsanlarga yetib borish kerak. Ayniqsa uyushmagan yoshlar. Qarang, shuncha ulug'vor ishlar bo'lyapti. Yoshlarga shunaqa imkoniyatlar berilyapti. Va biz hammamiz shu ishlarga ham daxldor bo'lishimiz kerakki, ma'naviy kurashlarda ham ayniqsa adabiyotchilar bilan san'atkorlar birga bo'lishimiz kerak. Biz sizni ko'p rollarda ko'rganmiz. Lekin aksariyati salbiy rollar. Shu salbiy rollaringizga chegara bormi deb so'ramoqchi edim men. Yo'q. Salbiy rollarimga ham chegara yo'q, ijobiy rollarimga ham chegara yo'q, chunki meni kasbimda ayrim aktyorlar men bu rolni ijro etmayman, chunki tomoshabin meni yomon ko'rib qoladi desa, u o'sha yerda kasbiga xiyonat qilayotgan bo'ladi. Bizning vazifamiz o'g'ri-yu to'g'riga u intellektual salohiyati baland bo'ladimi spektakl o'ynab uni qalbiga ta'sir qilish yo kinoda rol ijro etib. Endi soddadil odamlar shu rolingizdan keyin sizni yomon ko'rib qoldik, nimaga butun salbiy rollarni ijro etasiz? Mandan so'ragandan keyin demak, rejissyor, aktyor baribir rejissyorga tobe edi. U rejissyor nimani desa shuni qilib berishingiz kerak. Tobe degan gapim ham sal savodsizroq bo'ladi, chunki biz vazifani bajaruvchimizda, biz eltuvchilarmiz. Mana bir oshxonada bir yaxshi taomni xo'randagi assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi, kayfiyatingiz yaxshimi, yoqimli ishtaha deb oldiga qo'yadigan eltuvchilarmiz. Yaratuvchi bu yozuvchi, shoir, rejissyor, aktyorlar eltuvchilarmiz. Biz yaxshilab eltishimiz kerak. Yaxshilab qalbingizga joy qilishimiz kerak. Aktyorlar, san'atkorlar hammasi adabiyot bilan yonma-yon bo'lish kerak. Mana shu ijoddan ortib siz adabiyotga qancha vaqtingizni sarflay olasiz? Sizni eng yaxshi ko'rgan kitobingiz qaysi? Qancha vaqt ajratasiz deganingizga men teatr aktyori bo'lganim uchun shunaqa javob beramanki, biz adabiyotni hamma vaqt adabiyotni ichidamiz, chunki har kun pyesa o'qiymiz. Eng o'qimadim degan aktyor bir yilda qarib 100 ga yaqin pyesalar, kitoblar o'qiydi, chunki o'ziga rol qidiradi. Teatrda o'qishimizga to'g'ri keladi. Qanaqa saviyada bo'lishidan qat'i nazar yozuvchilar jo'natishadi, biz uni hammasini o'qib ko'ramiz, kollektiv bilan o'qib ko'ramiz. Demakki, bilingki, biz o'sha adabiyotni ichida yashayapmiz. Adabiyot bilan, adabiyotsiz teatrning hayotini, aktyor hayotini tasavvur qilib bo'lmaydi. Shuning uchun ham biz adabiyot bilan chambarchas bog'liqmiz. Endi yaxshi ko'rgan kitoblarimga kelsam, yoshligimda otam rahmatli Muhammadxon Hofiz o'z davrining mashhur hofizlaridan bo'lgan. U kishidan men arabiy alfabet bilan turkiy o'qishlarni o'rganganman. Ya'ni
o'sha paytda hikmatlari, Ahmad Yassaviyning hikmatlarini yosh bola edim. Azim Xo'ja Ishon shunday dedilar. Jahonning ishiga boqma, dilo baqosiga boq. Vafoga va'da qilur, va'dasin vafosiga boq. Diningni dushmani dunyo turur agar bilsang, bu dunni Tangrini, mehrini, rizosiga boq. Yomonu yaxshini dunyoda farq etay desang, yomonu yaxshini topgan o'z oshnosiga boq. Tariq asli azimo shariat hukmi erur. Xudo rizosi uchun hukmi mustafosiga boq degan baytlarni o'rganar yoki bo'lsam, ayo do'stlar nodon bilan ulfat bo'lib, bag'rim kuyib, jondan to'yib o'ldim mana Ahmad Yassaviydan. Umuman ana shu kitoblarni yaxshi ko'rardim, arabiy qo'l yozma kitoblar. Qolaversa keyin Bobo Rahim Mashrabi baytlarini yaxshi ko'raman. Namangon shahridan ketsam, mani yo'qlar kishim bormi? G'ariblar yurtida yursam, mani yo'qlar kishim bormi? Qani qomu qarindoshim, bu yo'lda bo'lsa sirdosh, yo'ldoshim, ko'zimdan oqizib yoshim, mani yo'qlar kishim bormi? Qolaversa, Mavlono Muqimiyni baytlarini yaxshi ko'raman. Shul erur aybim Muqimiy, mardumiy Farg'onaman dedilar. Chustiy domlani baytlarini yaxshi ko'raman. Chustiy domla juda ham adabiyotshunos olimlar aytishadiki, Chustiy domla bilan o'zbek g'azal navistligi tugadi degan bir kinoyali gaplar aytishadi. Ilohim tugamasa sizlar ichilardan buyuk g'azal navistlar chiqsin. Usmon Azimni kitoblarini yaxshi ko'rib o'qiyman, she'rlarini. Yangi kitobi chiqishi bilan albatta uni olib o'qiyman, chunki men Usmon Azimni she'riyatiga oshiqman. Albatta men barchalaringizni Muqimiy nomli O'zbekiston davlat musiqali teatriga taklif qilib qolaman. Ayniqsa muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan bu yil jahon klassikiga aylangan jahon adabiyotini mashhur darg'alardan Chingiz Aytmatovni 90 yilligi bizning O'zbekistonimizda ham yuqori darajada nishonlanyapti va biz Chingiz Aytmatovni turob to'la insinerovkasi bilan Sarvi qomat dilbarim deb nomlangan musiqali dramasini sahnaga olib chiqdik. Borib albatta tomosha qilinglar. Sizlarga o'xshagan yoshlarimiz juda ham shijoat bilan, katta bir ishtiyoq bilan o'ynashyapti. Adabiyotni, san'atni, madaniyatni yoshlarimizni hayotida o'rni juda ham katta va buni o'rnini katta ekanligini barcha davrlarda ushlab turishimiz uchun biz birgalikda harakat qilishimiz kerak. Qani endi ichilardan mana shu pyesam bor, mana shu yangi g'oyalarimni Muqimiyda sahnalashtiraylik deb boradigan yoshlar bo'lsa, biz jon jahdimiz bilan qo'limizdan kelgancha quchoq otib ochib kutib olamiz. Va so'zimni oxirida O'zbekiston xalq shoiri, betakror shoirimiz Usmon Azimni baxshiyonasidan kichkinagina bir parcha o'qib bermoqchiman. Maysaga ezmayman deb aytdim. Daraxtga kesmayman deb aytdim. Tuprog'imga sen deb o'lsam, og'riqni sezmayman deb aytdim. Ayolga suyaman deb aytdim, ishqingda kuyaman deb aytdim. Sening bosgan izlaringga boshimni qo'yaman deb aytdim. Sahroga tog' bo'lasan deb aytdim. Kechaga oq bo'lasan deb aytdim. Shaytonga ayolni sevsang, iymon deb pok bo'lasan deb aytdim. Qushlarga otmayman deb aytdim. Yerimga sotmayman deb aytdim. Haqni aytsam o'tda kuymayman. Suvlarga botmayman deb aytdim. Chinorga xassan dedim. Osmonga pastsan dedim. Yulduzlarni qo'lda tutib, tutganim yo'q, mastsan dedim. Tog' ustiga chiqdim maston. Ko'z oldimda O'zbekiston. Yig'layverdim dedim. Iloyo bo'l omon. Ko'z yoshga arzir sen dedim. Quvonchga arzir sen dedim. Bu boshim dunyoga arzir. Shu boshga arzir sen dedim. Qo'shig'im tarzi sen dedim. Yuragim mag'zi sen dedim. Otamdan meros qolgansan. Bolamdan qarzim sen dedim. Yig'layverdim dedim. Iloyo bo'l omon jonim, O'zbekistonim. Sog' bo'l.